Realtorskiy usluga berib charchadinglarmi? Arendaga olmoqchi bo'lsangiz 50% realtorskiy usluga topshirishingiz kerak bo'ladi, berishingiz kerak bo'ladi. Mana men o'zimning obyektlarimni yaqinda sotdim. Birinchi niyada $515 ming ga sotildi. Obyektni meni boshqaruvimga berishdi. Men o'sha obyektimni har doim bundan tashqari yana shaharda 3-4 ta obyektim bor, shunaqa upravlat qiladigan. Hech qachon realtorskiy usluga olmaganman. O'zim realtor bo'lsam. O'shaning uchun mana birinchi liniyada 110 kvadrat obyektimizni arendaga chiqyapti. Libo biznes uchun yaxshi. Mahsulotlarni narxiga qaramasdan sotmoqchi bo'lsangiz, mana Toshkentdagi eng bir lokatsiya. 110 kvadrat bemalol olib, xohlagan biznes uchun foydalansangiz bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Obyektimizni seli xohlaganingizni bo'lib, Libo biznesga to'g'ri keladi. Xo'p, obyekt tarsovoy. Undan tashqari 360 volt tok o'tgan, 3 ta faza. Obyektda sovuq suv bor, kanalizatsiyasi bor. Chiller sistemalari sinovka qilingan. Olib bo'lib kafe qilasizlarmi, restoran qilasizlarmi? Bemalol Libo biznesga to'g'ri keladi.